Assalomu alaykum, Gold Klinik kuzatib boruvchilari. Navbatdagi mahsulotlarimiz Paxtabodda xudo xolasa. Ko'rishlaringiz mumkin, bu xonadonga o'xshi 190 kvadrat fasadiga klinker sariqqa qora qilib berganmiz, hamda so'qillari 65 kvadrat surshaviy mo'qridan qilib berganmiz. Hali bu xonadon bitgani yo'q, bitganini ham videolarini qo'yib boramiz. Bu mahsulotimiz devor tanlamaydi xudo xolasa. Shunaqangi xong'i ishga ham, pishiq ishga ham, pena blok, gaza blok, любой devorga uстановка bo'laveradi. Bu mahsulotni orqasi qo'yib yuboradi, u bu deydigan akalarga xudo xolasa bu qo'yib yubormaydi, garantiya beriladi bunga. Xuddi shunaqangi reykalar karkas qilib to'qiladi, hamda mahsulotlarimizni uстановка qilish ham oson, bir-biriga kiyilib ketilaveradi. Bu mo'yshi hisoblanadi. Bemalol suvda yuvsa ham bo'laveradi. Quyoshga hamma yoqqa chidamli bo'ladi. Bu beton mahsulot bo'ladi. Bu suv kiradi degan akalarimiz mana shu suv kirmaydi xudo xolasa, zamog'i bo'ladi o'zini. Ichiga suv o'tkazmaydi bu. Ichkarini ham ko'rsatamiz. Bu yerga endi reykalar karkas qilib to'qilyapti xudo xolasa. Ko'rishlaringiz mumkin. Devorlar sinchan bo'laveradi, xuddi shunaqangi devorlar qayshi egri bo'lsa ham bo'laveradi. Shunaqa karkas qilib to'qiladi, hamda mahsulotlarimiz xuddi shunaqangi uстановка qilib ketilaveradi. Bu yer hali bitgani yo'q, hali bitganini ham video qilib qo'yib boramiz. Xuddi shunaqangi holatini ko'rasizlar, keyin bitgandan keyingi holatini ko'rasizlar. Xudo xolasa juda ham sifatli chiqqan. Bu mahsulotni ishlab chiqarishni ham o'rgatib qo'yamiz, hamda sotuvda qoliplari ham bor. Bemalol aloqaga chiqinglar Gold Klinikga.